Assalomu alaykum hammaga. Mana yana navbatdagi ikki dona toza Hisor kashtan variantidan so'raganlar uchun maxsus. Yana o'sha sirli yog'imizdan so'kab qo'yganmiz. Jonivorlarni tovlanishini qarang, tovlanishini. Mana 100 talik Hisor kashtanidan so'raganlar uchun. Buni moyda aytilmaydi. Kommentariyadan so'rab, qanaqa yog' surgansiz deb surmay aytmanglar. Bir aytilmaydi. Sababi bu Allohning mo'jizasi bu. Alloh shunday yaratgan, shunday tovlanadi. Ana jonivorlar. O'ta go'zal variantlaridan. Bu qo'yimiz 6 tish, qisir, bola boqqan. Bunisi bo'g'oz inshaalloh. 3 oy atrofida bo'g'oz. 4 tish buni tishi. Bo'ylarini ham bir qator o'lchab ketamiz. Xo'p. 85 atrofida. Bunisi ham xuddi shunday. 85 ga olaverasizlar, xudo xohlasa. Qo'ylarimiz o'ta go'zal, o'ta chiroyli, dumbalari ham hamma kelishib qo'ygan. Kallalari-yu. Manzilimiz Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tuman, Saroy qishlog'ida. Telefon raqamlarini qoldirib qo'yamiz, bemalol murojaat qilaverasizlar. Qo'yib yuboringlarchi bir. Mana jonivorlar. Inshaalloh Samarqandgacha доставка qilib yetkazib beramiz inshaalloh. Telefon qiling, inshaalloh ish bitadi. Go'zallaridan. 4 tish, 6 tish. Bunisi bo'g'oz, bunisi qisir, bola boqqan. Mana yelinida suti bilan. Qo'chqor qo'shib qo'yasiz, xudo xohlasa qochaveradi. Badani zo'r.